Assalomu alaykum, yana bir bor kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. 3-chi xonamiz fotolog jarayoni hozir tugatdik. Dekor plast. To'ru o'nga 3 qavatli xonamiz. Mana hozirgina tugatdik va oyoq tayyor reysalarni buzib olib, tashqi qismi ishga turkaga tayyor. Azizlar, bu xonamizga dekor plastimiz 6 dona o'rtaga va 10 dona yon boshlarga karishnevi ketdi. Oqsho 16 dona dekor plastimiz ketdi va 70 metr rekamiz ketdi azizlar. Dekor plastlarimiz 33 mingdan sotib olinyapti. 25 ming so'm usta haqqi bo'ladi. To'rvunga o'sha 40lik 13 14 kvadrat chiqadi azizlar. Kvadrat patologimizni va hozirgi paytda 25 ming so'm usta haqqi bo'lyapti. Qanday savollar, takliflar bo'lsa kommentariyada kutamiz. Bu spalni xonamiz va mana bu yerimiz baniya bo'ladi. Buni ham remontlarni ko'rsatib o'tamiz. Mana shuni ichida joylashgan, qishda qiynalmaslik uchun. 3.40 ga 2.20 qilingan. Batafsil santexnika hammasini ko'rsatib o'tamiz. Azizlar, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang va like bosmasangiz bo'lsa fikringizni kutamiz. Mana oxirgi xonamizni ham patolog qismini tugatib oldik. Kimda qanaqa savol, takliflar bo'lsa kommentariyada kutamiz. O'z fikrlaringizni bildiringlar. Ekraningizni o'ng tomonda qizil podpisasi tugmasini bir marta bosib bizga obuna bo'lasiz va biz chiqarib boradigan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz, narx havolarini ko'rasiz. Azizlar, narxlarni ham chiqarib boramiz, imkon qadar. Hozir ish jarayonida faqat ishlarimizni chiqaramiz, qo'ldan kelganicha harakat qilamiz. Safarda ko'radigan akam, sog'lik salomatlik tilaymiz, kuch quvvat tilaymiz, hammaga omad. Bizni kanaldan uzoqlashmang va fikrlarni kutib qolamiz. Barcha ishlar qilamiz, usta topib beramiz. Qashqadaryo viloyati kasb tuman bo'yicha. Telegramda kasb ustalar guruhimizga kiringlar va bu yerda ish usta e'lon qo'yish bepul. Mana shu xonamiz shunaqa ko'rinishda bo'ldi mana. 4.40. Narxlarni aytib o'tdik. Demak, yangi uchastka qoladiganlar. Demak, narxlarni ko'rib sotib olib, masalan, mana shunday ko'rinishda patologlar qildirsa bo'ladi. Har xil variantda qilsa bo'ladi. 8-7 sm qo'shib qilsa ham bo'ladi. Bizda promo 3-ta xona birdan promoy qildik. Sababi balandroq ko'rinish uchun. Agar 7-8 sm tushursa, yana uyimiz pasayadi. Sababi 18-20 sm pol ko'tariladi. Juda ham 2.40-2.35 qo'yilgan orasi 2 yasaladi eshigimiz. Ramkalar tayyor, ertaga qurish jarayoni narxlarini aytib o'tamiz. Barchaga omad, sog'lik salomatlik, do'stlar.